Davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasining soliq va bojxona qonunchiligi, shuningdek, soliq va bojxona imtiyozlarining qo'llanilishini takomillashtirishga qaratilgan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunga imzo chekdi. Mazkur hujjatda nazarda tutilgan yangiliklar bilan hozirgi sharhimizda batafsil tanishtiramiz. Ta'kidlash kerakki, 2017-2021 yillarda mamlakatimizni rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi doirasida davlat va jamiyat hayotining barcha sohalarida, xususan soliq va bojxona tizimida ham keng ko'lamdagi islohotlar amalga oshirildi. Shuningdek, pandemiya sharoitida ishlab chiqarish quvvatlarini saqlab qolish va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, aholi daromadlari keskin tushib ketishining oldini olish bo'yicha tezkor choralar ko'rildi. Natijada ko'pgina sohalarda barqaror iqtisodiy o'sish kuzatilmoqda. Shu bilan birga tadbirkorlik subyektlarini yanada qo'llab-quvvatlash uchun ta'sirchan huquqiy mexanizmlarni takomillashtirishni davrning o'zi taqozo etmoqda. Soliq va bojxona qonunchiligi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga qo'shimcha va o'zgartishlar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni aynı shu kabi maqsadlarni ifoda etadi. Qonunga ko'ra aholi va tadbirkorlardan olinadigan soliqlar birmuncha kamaytirildi va bu bo'yicha soliq kodeksiga ayrim o'zgartirishlar kiritildi. Xususan, nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari va maktablarga farzandlarini yuborayotgan ota-onalarning oyiga 3 million so'mgacha bo'lgan to'lovlari daromad solig'idan ozod etilmoqda. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, 2022 yilda mazkur imtiyoz hisobiga 462 milliard so'm mablag'lar aholi ixtiyorida qoldiriladi. Soliq kodeksining 378-moddasiga kiritilayotgan mazkur norma O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi farmoniga asosan ishlab chiqilgan. Misol uchun ota-ona o'zining farzandini maktabgacha ta'lim tashkilotiga tarbiyalanishga bergan. Mazkur maktabgacha ta'lim tashkiloti va ota-ona o'rtasida tuzilgan shartnomaga asosan tarbiyalash xarajatlari oyiga 3 million so'mni tashkil qiladi. Ota-ona mazkur shartnomaga asosan 3 million so'm mablag'larni o'z oylik ish haqidan o'tkazib berayotgan paytida jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i ushlab qolinmaydi. Natijada 3 million so'mdan 360 ming so'mlik daromadlar ota-ona ixtiyorida qoladi. Qonunga muvofiq 2022 yil 1 sentyabrdan 2025 yil 1 yanvarga qadar mehnat resurslari zich bo'lgan qishloq joylar reyestriga kiritilgan hududlardagi tadbirkorlik subyektlariga ijtimoiy soliq stavkasi 1% miqdorida o'rnatilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining xizmatlar sohasini rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan Soliq kodeksining 289.3 moddasiga kiritilgan o'zgartishga ko'ra uyali aloqa xizmatlariga solinadigan aksiz solig'i stavkasi amaldagi 15% o'rniga 10% etib o'rnatilmoqda. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra soliq stavkasining pasaytirilishi hisobiga 403 milliard so'm mablag' tadbirkorlar ixtiyorida qoldiriladi. Shuningdek, qishloq joylarda o'rnatilgan antenna mashta inshootlari va ular egallagan yerlar mulk hamda yer solig'idan ozod qilinishi belgilanmoqda. Hozirgi kunda hammamizga ma'lum, hamma ishni, hamma davlat xizmatlari internet aloqa vositasida amalga oshirilyapti. Shuni qishloq joylarida ham shu servis xizmatini yaxshilash maqsadida kiritilyapti. Bu endi imtiyozni ham e'tibor bersak, qishloq joylarda joylashgan antenna mashta uyali aloqa kompaniyalariniki bu asosan. Shularga imtiyoz berilishi shu qishloq joylarida ham servis xizmatini, internet tarmog'ini shu aholiga qulay shart-sharoit yaratish maqsadida kiritilgan o'zgarishlardan biri hisoblanadi. Qonun bilan 2022 yil 1 apreldan 2025 yil 1 yanvarga qadar chakana savdo va umumiy ovqatlanish, mehmonxona, avtotransportda yo'lovchi va yuk tashish, avtotransport vositalariga texnik xizmat ko'rsatish, kompyuter xizmatlari, maishiy texnikani ta'mirlash, agro va veterinariya hamda ko'ngilochar markazlarda xizmat ko'rsatuvchi tadbirkorlik subyektlari uchun ijtimoiy soliqning 1%lik stavkasining qo'llanilishi. Shuningdek, 28 ta tuman va shaharlarning turizm hududlarida ko'rsatilayotgan mehmonxona, savdo, umumiy ovqatlanish, ko'ngilochar, tur operator va tur agent xizmatlari uchun aylanmadan olinadigan soliqning 1%lik stavkasini qo'llash hamda mulk va yer solig'i bo'yicha hisoblangan summaning 1%ni undirish belgilandi. Qonunga muvofiq 2022 yil 1 yanvardan 2027 yil 1 yanvarga qadar
mehmonxona obyektlari va maydoni 5000 kvadrat metrdan yuqori bo'lgan savdo komplekslari bo'yicha tadbirkorlik subyektlari uchun mulk va yer solig'i stavkalari 90% ga kamaytiriladi. Foyda solig'ini hisoblashda binolarning qiymatini 2 yil davomida amortizatsiya xarajatlari sifatida chegirib tashlash huquqi beriladi. Mazkur imtiyozlarning qo'llanilishi natijasida tadbirkorlar ixtiyorida yiliga 46 milliard so'm mablag' qoladi. Soliq kodeksining 483 moddasiga O'zbekiston Respublikasi prezidentining kapital bozorini qo'llab-quvvatlashning samarali mexanizmlarini joriy etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroridan kelib chiqib kiritilayotgan o'zgartishga ko'ra 2022 yil 1-apreldan 2024 yil 31 dekabrga qadar bo'lgan davrda aksiya, dividend va obligatsiyalar bo'yicha olingan daromadlarga soliq stavkasini pasaytirish va ozod qilish ko'rinishida imtiyozlar berilishi nazarda tutilmoqda. Qonun asosida Soliq kodeksining 317 va 464 moddalariga kiritilayotgan o'zgarishlarga ko'ra, tadbirkorlik subyektlarining o'z xodimlari, ularning yaqin qarindoshlari uchun ommaviy madaniy hamda konsert tomosha tadbirlariga kirish chiptalarini xarid qilish xarajatlari foyda solig'i va aylanmadan olinadigan soliq bazasidan chegirib tashlanadi. Mazkur tartib O'zbekiston Respublikasi prezidentining madaniy va san'at sohasini yanada rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan ishlab chiqilgan. Amaldagi tartibga ko'ra, tadbirkorlik subyektlari o'zlar o'z xodimlarini va ularning oila a'zolari uchun konsert tomosha tadbirlarga kirish chiptalarini xarid qilib olib bersa, tadbirkorlik subyekti mazkur mablag'larga ham soliq to'lashi belgilangandi. Endilikda tadbirkorlik subyektlari mazkur xarajatlardan foyda solig'i va aylanmadan olinadigan soliq to'lamaydi. Mazkur qilinayotgan ishlarning barchasi inson qadrini ulug'lash, ya'ni tadbirkorlik subyektlarini o'z xodimlarini faqatgina ish haqqi bilan emas, balki ish haqqidan tashqari rag'batlantirishga bo'lgan ishtiyoqini ham oshiradi. Soliq kodeksining 483 moddasiga asosan 2022 yil 1-apreldan 2025 yil 1-yanvarga qadar milliy musiqa cholg'u asboblarini ishlab chiqaruvchi tadbirkorlar uchun aylanmadan olinadigan va ijtimoiy soliq stavkalari 1% miqdorida belgilanmoqda. Shuningdek, Soliq kodeksining 483 moddasida aks etgan o'zgarishga ko'ra 2022 yil 1-apreldan 2025 yil 1-yanvarga qadar tibbiyot asbob-uskunalari va buyumlarining ehtiyot qismlari importi qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilinishi belgilanmoqda. Soliq kodeksining 483 moddasiga kiritiladigan yangi tartibga ko'ra 2025 yil 1-yanvarga qadar kooperatsiya asosida baliq yetishtirishni yo'lga qo'ygan va daromadining 90%dan ortiq qismi baliq yetishtirish hisobidan shakllanadigan xo'jaliklar qo'shilgan qiymat solig'i va ijtimoiy soliqdan tashqari barcha turdagi soliqlardan ozod etiladi. Ta'kidlash joizki, mazkur soliq imtiyozlarining berilishi natijasida 6.7 milliard so'm mablag'lar aholi va tadbirkorlik subyektlari ixtiyorida qoladi. Soliq kodeksining 382 moddasi belgilangan tartib asosida norezident hisoblangan jismoniy shaxslarning O'zbekiston Respublikasidagi manbalardan oladigan daromadlari bo'yicha jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i stavkasi 20%dan 12%ga pasaytirilmoqda. To'g'ri, mazkur imtiyoz natijasida byudjetga tushadigan 45 milliard so'mni yo'qotish yuzaga keladi. Biroq investitsion jozibadorlikning oshishi kelajakda uning o'rnini bir necha barobarga to'ldirish imkonini beradi. Albatta, mazkur imtiyozlarning berilishi respublikamizning investitsion muhitini yaxshilash, investitsion jozibadorlikni oshirishga xizmat qiladi. Ya'niki, O'zbekiston Respublikasining norezidenti bo'lgan jismoniy shaxslar endilikda O'zbekiston Respublikasidan daromad olishga bir necha barobar qiziqishlarini orttiradi. Ya'ni bu yerga ular kelishi va o'zini investitsion loyihalarini amalga oshirishi, o'zini biznesini respublikamizda kelib ochishiga katta zamin yaratiladi. Shuningdek, Soliq kodeksining 483 moddasiga kiritilgan o'zgartishga ko'ra, ishlab chiqaruvchilarning 2022 yil 1-apreldan 2025 yil 1-yanvarga qadar ijtimoiy soliqni 1% miqdordagi stavkada to'lashi nazarda tutilmoqda. Mazkur soliq imtiyozlarining berilishi natijasida 40 milliard so'm mablag' tadbirkorlar ixtiyorida qoldiriladi. Qonunga muvofiq Soliq kodeksining 369 moddasida aks etgan tartib ham ko'pchilikni xursand qilishi aniq. Boisi endilikda nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti hamda nodavlat maktablarda ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarning qobiliyatli va iqtidorli farzandlarining bepul ta'lim olishi ularning ota-onalariga daromad manbai sifatida qaralmasligi belgilanmoqda. Hamda talabalarning oliy ta'lim muassasalari hududida tashkil etgan pullik sport to'garaklari, o'quv kurslari va boshqa ta'lim xizmatlari ko'rsatishdan olgan daromadlari jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'iga tortilmaydi.
Bu ham talabalarimizni bandligini ta'minlash, aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga keng yordam beradi. Bugungi kunga qadar ma'lum bir talaba o'sha o'quv muassasasi huzurida ma'lum bir kurs tashkil qilsa yoki to'garak tashkil qilsa, undan olinadigan daromadi jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'iga tortiladi 12% miqdorida. Qonun asosida kiritilayotgan o'zgartishlar va belgilangan yangi tartiblarning yana bir muhim jihati shundaki, qonunda davlat manfaati emas, avvalo inson manfaati ustuvor ahamiyat kasb etgan. Bu esa inson qadrini amalda ulug'lashga qaratilgan yana bir muhim harakatdan dalolat beradi.